Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan Arti. Xo'sh, ko'rib turganinglardek biz survival qilamiz. Albatta bu birinchi qism, survival qilishning birinchi qismi do'stlar. Xo'p, birinchi navbatda odamlar nima qiladi? Albatta daraxt chopamiz. Biz ham oddiy suvdan qo'ymagan daraxtimizni chopamiz. Xo'p, tayyor daraxtlarni chopamiz. Bizda esa 3 ta daraxt. Bu ancha kam do'stlar. Xo'p, bizga esa juda ham ko'p edi. Shu 3tasi yetadi bizga o'zi. Nima bo'lgan o'zi bunga? Bulardan esa verstak. Ajoyib. Ana endi bulardan esa va cho'p yasab olsak bo'ladi. Epic. Verstakni balvoga betga qo'ydimmi? Xo'p, qani verstakni qo'yamiz, ochamiz. Muhimi tez qilmasdan, shoshilmasdan. Qayoqqa shoshilish kerak? Hayot go'zal. Cho'lda ham qishloq bo'ladi do'stlar. Birinchi navbatda biz bu yerdan 3 blok kovlashimiz kerak. Sababi shunchasi tosh kovlashga aniq yetadi. Bu loyga bunaqa berish kerak. Va nihoyat birinchi toshlarni ko'ryapman. O'sha toshni olsam menga achivka ham berishadi. Ajoyib. Dahshat, ajoyib, zo'r, ajoyib. Xo'p, bu har qismda do'stlar pauza umuman bo'lmaydi. Yana aytib qo'yapman-da endi. Xo'sh, bizga esa cho'p kerak, buni kerak yo'q. Voy la'nati. Men cho'p turganda o'zi cho'pni kasayman deb balo qilyapmanmi o'zi? Nimalar bo'lyapti? Hammaylar muhimi bizda cho'p bor. 3 ta bu yoqqa, 3 ta bu yoqqa, menga esa bitta kirka va hammasi bilan albatta qo'ysak, bitta bolta. Botga mana buni qo'ysak, bitta qilinch. Bu asqotadi. Bu faqat shu narsa bo'lmasa bo'lardi-da. Bu narsalar jonimga tegdi bor-ku, endi hammasini o'zim. Bu kerak, bolta, kirka. Blok aniq kerak. Hop, biz mana buni tashlab yuboramiz. Bu ham keragi yo'q. Buni ham keragi yo'q do'stlar. Ana endi bizda toshli aslahalar nima qilgan o'zi? Ketdik cho'lga do'stlar. Cho'lda narsa qidirish kerak va ovqat ham to'plab ketsak yaxshi bo'lardi. Chunki qiyinchilik eng qiyinida turibdi. Hattoki moblar ham bor. Qornim ochlikdan o'lmaslikni o'ylash kerak. Yugurmaslikka harakat qilishim kerak-ku. Lekin albatta bu Minecraft emas. Mayli yuguramiz, nayloj. Yo'qsa men ochlikdan o'lishim aniq. To'xta, bu chuqur. Shuncha vaqtim ketdi bekorga. Mayli, qani. Bunda olg'a, sayohat va qishloq izlab. O'zi qishloqqa men nimaga ketyapman? U yerda juda ham ko'p samon bo'ladi. Esa u samonlar orqali esa lava kuli topdimmi men hozir shunda? La'nati bu kon ekan-ku. Baloga lava kuli deb. Bu asabni buzyapti-ku. La'nati, menda hech qanaqa dara ham yo'q. Bo'lib ketgani bor ekan-ku, do'stlar. Nima bo'ldi? Ana endi ochlikdan o'lishim kerak. O'lmaslikni ta'minlash kerak. Hozirroq tezroq qilish kerak.
hatto ochlikdan ham o'lishim mumkin do'stlar. Tezroq birorta narsa topishga bekor cho'lga kelibman. O'zimni biyoyimga qaytayman. Suvda cho'kib. Yaxshi o'zim biyoyimga qaytganim ancha qulayroq. Bu yerda moblar bor edi. Qani mayli. Lanat. Chopamiz. Voy namuncha ya bu. Mana sen. Mana. Nima yurib bo'lmayapti bu. Bu pochchoq oydi. Mana ol senga shular ham kam senga pochchoq. Mana ol senga. Lanati bu qanday qilyapti o'zi bu? G'irt naqa ekansan. Bo'ldi, nima tushdingda? Voy lanatda hozir o'laman-ku. Ulaydidan. Ochlikdan o'lyapman. Menga esa tezroq moblar kerak. Buning uchun o'zimni naqamga qaytishim kerak. Surdik. Do'stlar. Biz o'zimizning biyomimizga qaytishib. Bu cho'lda balo ham yo'q ekan o'zi. Bekor kelibman. Do'stlar, bekor kelibman. Bu video qisqagina 10 daqiqalik. Keyingi video albatta 15 daqiqalik bo'lishiga ishonaman. Bo'yli qaysi go'rstondan keldim? Albatta, to'xtachi. Menda bir g'oya bor. Mana shunday qilib qorinni to'ydirib olsa bo'ladi. Jon ham to'la bo'ladi. Apiski moblar endi menga umuman tega olmaydi. Qorinim ham to'la, ovqat ham kerak yo'q. Agar buni yana moblikka qo'ysam, ovqat topishku muammo bo'lmaydi, lekin albatta topishim kerak o'yladi. Men ko'zlarimga ishonmayman. Nahotki qishloq topdim. Nahotki qishloq topgan bo'lsam, shu 10 necha daqiqalarim bo'ladi shu video. Men qishloq topdim, menga nima? Ko'zingga nima deyapsan? Boshqani vebsaytni qo'yamiz, ichini ochamiz va bizga kerakli narsani ko'ra olmaymiz. Bu asabni buzyapti-ku. Hech bo'lmasa, temirchi kompyuterga nima balo bu? Sandiqda va kerak olmos. Dimot. Wow. Ikkita temir, xo'sh. Asqotadi. Olma ham asqotishi mumkin, oltin ham. Va menga 3 ta topshiriq berildi do'stlar. Ajoyib. Endi biz aniq boymiz. Faqat ishton esdan chiqdi. Yaramas ishton qilsang qilib joning ketarmidi? Sendan pochchoq ali ekan do'stlar. Yo'q, pochchoq ali emas. Galemni o'ldirib ketamiz. Salom Galemjon, lekin shaxsiy xususiyatim yo'q, meni kechirasan. Bu galim menga hech narsa qila olmaydi. Ajab bo'pti. Mana. Senga shular ham kam yaramas pochchoq ali. Qo'qishtirib tashlaveramiz do'stlar. Sen harakat qilma galimcha. Qo'qishtirib tashlaveramiz biz bolalar bilan do'stlar. Ben burada bitta o'zim o'ynayapman-ku. Va temir tushdimi? Nechta temir tushdi? 7 ta. Yo'q, 7 ta. 7 ta sani yetishi mumkin. Bo'ldi, suringlar ularga. Batta qiladigan ish qolmadi. Suring, hamma uyga sursan. Xo'p, menga kerakli narsalar bu. Bor, faqat to'xtanglar. To'xtanglar, axir menda daraxt yo'q-ku. Nima qildim? Aytgancha, mana bulardan ham ko'p ehtimol tushadi, lekin bundan bir tiyinlik foyda yo'q. Bola ham tushmayapti. Yana tushmadi. Yo'q, tushdi bo'ldi. 2 ta tushibdi. Bilasizlarmi do'stlar, bunaqalardan yo'q 4 ta bo'ldi. Bu agar bundan ham tushsa, bola ham tushmadi. Bu rasvoy ekan.
va tare onina nima men voy balla sen qanday uxlaysan o'zi? Nimaga uxlab bo'lmayapti bunga? Quyosh hali botgan yo'q. O, sandiqda esa nonni olsa bo'ladi-ku, lekin azrali hech balo yo'q. Taroning nima uxlayman, Bidora do'sti, ajoyib. Uxlashga qo'yishmading-a? Yaramas pochchog'alalar. Amayli, 4 ta narsalar bor. Birinchi navbatda albatta temir. Voy, nimaga bunaqa qilaveraman a? Temir kirka. Ikkinchi navbatda esa temir bolta. Menimcha bular aniq menikidan yaxshiroq. Hop, bizda endi temir set bor, faqat belkurak emas. Yana bor yo'q bir dona kerakmi temir? Obbo. Menga bor yo'q bitta dona temir yetmayapti. La'natlar bo'lsa, la'natlangan qishloq ekan. Bu yerda esa temir aslaha. Menda esa temir aslaha bor. Hop. Qani bu qishloqda ham sandiq. Va, sandiq. Zumrad. La'natni nimalar qilyapman men o'zi? Zumradni non olamiz. Buni ham olamiz. Kitob bor. Menga boks kerak yo'q. Xo'sh, hamma narsalarda yo bunisi yo'q ekan. Hop, qaysi birida bo'lishi mumkin yana? Menimcha shunisida, padaringga narsani. Bu qanday? Bu qanday olmayapti? Padaringga narsani senga gapirish befoyda albatta. G'irt. Shunaqa eganda endi. Qo'ng'iroqni yana bir marta chalamiz. Xo'p, ana endi do'stlar menga kerakli narsalari bu sandiqlar. Sandiqlarni esa shurda topsa bo'ladi-ku, lekin meni nimagadir sandiq topish bilan qanaqadir omadim kelmayapti shekilli. Voy, eshikni och. Men bu yerni o'marmoqchiman. Yo, bu yerda o'mardim-a? Xo'sh do'stlar, yana qayerda o'marsak bo'ladi? Yo'mayo, o'zi allaqachon vaqti bo'libdi-ku. Mayli do'stlar, hammaga xayr. Video shu joyda o'z nihoyasiga yetdi. Agar ikkinchi qismini ko'rishni xohlasanglar, sizlar bu videoga like yig'ib berasizlar. Mayli, hammaga xayr. Atigi 7 ta like.